Yo, bo'ldi, barchaga salom, sizlar bilan men har doimgidek Samuray va bugun biz Sirojboy va Amirchilar birga ko'rayotganda mana shu o'yinni o'ynaymiz bo'ldi. Biz bu yerda qanaqadir gantelchalarni ko'tarib turib, mana bu yerda biz kubiklarni yig'ib, kubikchalarga gantelchalarni olib, bo'ldi, kuchayib ketishimiz kerak, короче, bo'ldi. Men qanday gantelga qarasanglar, 7 tadan beryapti kuch bo'ldi. Men hozir 7-levelga keldim va biz rebirth qilib turib eng kuchli bolalarga aylanib oldim. Mana kim bu? Yepat gantelini qaranglar. Yo-moyo! Gigant ekan bu bo'ldi, gigant bacha. Men senga mashinangga tepib qo'yaman hozir. Avtobrik nima bu? Avtobrik avtomatik sindirar ekan. Yo-moyo, давай tez bo'ldi. Hozir mana sindirsak, biz ani olamiz, kubikcha olamiz. Ko'proq kubikcha olib turib, bola o'zimizga gantel sotib olishimiz kerak. Давай, короче, bugungicha bizda kim yutar ekan deb o'ylaysizlar bola? Hozirda o'yinda videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar bola. Kim yutadi deb o'ylaysiz? Sirojboy, man yoki Amirchik bola? Rebirth bo'lar ekan bola, сразу rebirth ko'ramiz. Darrov qani bizda 15 ta kubik bor, 15 ta kubikka nima olamiz? Короче, 10 ta kubikka mana olsak bo'lar ekan. Mana shu sekin gapirib bo'laman. Sekin gapiraman, sekin gapiraman bo'ldi. Rep aytayotganimiz yo'q. Короче, biz 2x strength olamiz bola. Kuchimizni 2x qilib beradi 9 ta Robuxga. Va mana bu yerda bor 2x speed permanent 18 ta Robuxga bola 2x speed qilib berar ekan. Tezligimizni 2x qilib kuchaytiramiz. Oho, endi ancha tez yuryapmiz. 2x wins qilsak ham ularga 45 Robuxga 2x wins ham olamiz. Bitta uraman, mazasi qochib ketadi bu joydan. Bitta uraman, bitta uraman bola, yana bitta uraman, bang bang bang, pachog'ini chiqarib tashlayman mana devorlarda bor-ku. Mazasini qochiraman, Obelixman, Obelix kelyapti, Obelix qochirdi. I, mana kuchini. Bu kim bu? Kachuv ekan. Sen qanisan, Umir? O'ynagan ekan Amir o'ynagan ekan. Voy, O'ynagan. Qara, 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 qara. O'ynagan bo'lsa ham menga farqi yo'q. Ha, o'ynagan emasmi? Mayli, gap yo'q. Birinchilarmi? Yo, bo'ldi, gap yo'q, gap yo'q, gap yo'q. O'yin boshlangan. Bo'ldi, gap. Mayli, gap yo'q deyapman. Man qani qayerdan qani? Ha, tekinga spin berar ekan. Yo'qmi, yo'q. O'p chiqsin menga, iltimos. O'p chiqsin menga, iltimos. 10 000, 10 000 ta kuch berdi. 10 000 ta kuch berdi menga bola. 10 000 ta kuch bola, 40 necha ming. U качок bo'lib ketdim man. Yonmay kuchim qaranglar. Bang. O'yin qilyapsan, ukam, yortashim, bitta deyman, mazini qo'zdiraveraman ukam. Keling, keling, ko'ramiz. Ke, san ke, shunisan? Turing, 45. turing, turing. Ke, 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 kelasan olmasanga, kelasanmi? Kelasanmi? Kelasanmi yo'qmi? Kelasanmi? Kel, kel, gaplashamiz, boshqacha gaplashamiz san bilan. Bitta narsa ochamiz bola, hayvoncha, hayvoncha ichidan nima chiqadi? Dog tushdi menga bola. Qaysi X qilib berar ekan dog? Petga kerakchi 2 X strength нормальный bo'ldi. Yana дальше ochaveramiz, nima tushadi endi? Iltimos, редкий sidan. Cat, mushukcha tushdi endi bu safar bo'ldi. Menga нормальный bir narsa tushdi. Iltimos sizlardan. Давай, давай, давай bo'ldi. E, mushuk. Qimmatroq narsa tushadimi yo'qmi bugun bo'ldi? Издеваться qilyaptimi yoki 2% narsa tushdi menga? Iye, atayin qilyaptimi? Давай, man ko'proq 3 ta olsa bo'ladimi? E, 3 ta olsa narsa qolmadi bo'ldi, afsuski. Qani, давай, endi bosdik bo'ldi bizga качок chalar вообще 20 level bo'lib ketdik biza. Let's go. Sen gapirma. Ye, sen qanasan? Bu yoqqa 700 tadan beryapti menga. Qayta тренировка qilsa bo'ladi? Mana yerda bitta rebirthga bitta, ikkita rebirthga mana yerda тренировка qilsa bo'lar ekan. Уже manda 60 bo'ldi. Mana yerda rebirth qilaman hozir 30-levelda yana bitta. After rebirth off. Ha. Iye, качок bu yoqqacha kelchi yonimga. Iye. O'yin qilyapsanmi uka mani? Bashadan yorib qo'yaman bu yoqqa. Man вообще качок bo'lib ketdim bola. O'yin qilyapsanmi uka? Mazza qochiveraman. Автоклик. Опа, автоклик. Yo'la bekor sizlar. Sen qarasan? Ye, mayda bo'lib turibdi. Ketdi bo'ldi, 27-level bo'ldik. Oy oy oy, качок ligim qaranglar bo'ldi. Bitta turib sindiraver ekanman любой devorchani. Ma sanga. E, tekinga tepa narsa berar ekan. E. Bu devorlarni ham easy buzib ketamiz bo'ldi. 55-stejga keldik. 58, 59, 60 bo'ldi. Yo ma yo. Давай, betlarni ham buzaveramiz. 65 bo'ldi. Avtomatik buzib tashlasin bo'ldi. Let's go. Come on, baby. E, betda yo'q, betga bormaymiz. Bo'ldi, 50 ta kubik topib qo'yamiz. Men 50 ta kubik olsam 100 ta kubik beradi o'zi ham. Qani 350 ta kubikka mana olsak bo'lar ekan, 60 ta berar ekan. Так, ketdi bo'ldi, o'shani yig'ib qo'yaylik. To'rtta mana ochamizmi? 99 ta Robux ekan. Mana 50 ta kubik ekan. Mana ochib ko'ramiz hozir 3 tani. Let's go. 3 tani ochaylik, pajа ochaylik. Ochishga bermayapti bu, e. Nima ochmayapti bu? Men bitta ochdim. Nima ochmayapti? Mana shundanmi? E, mana ochildi. Qotil o'rdak tushdi. Kutdi. Do'st qilyaptimi? Chiqdi. Necha x beradi epic? Necha x berish? U uncommon fish menga baliq tushdi. Qanchadan beryapti? 5. Demak, menga ana ulamiz 3.5x, 3x, 3x lar. Нормальный bo'ldi. Endi kuchayikchi, qanday качок ligimizni bitta ko'rsatib qo'yaylik. Nima? Yana bir chiqdi. Turkadan. To'rtta. Yo'q, men 5ga. Men дальше реверс qo'yaman. Nechta реверс bo'ldi? Men 3 ta реверс bo'ldi. Men yerda turar ekanman men endi. Ariq bo'lib qoldi, ariq. 3 sekundga ost. Voy, 3 sekundga 25% kuch qo'shib berar ekan. Tezroq 25%. Kuchim вообще ko'paytirib 25% ni qo'shib beradi keyin menga. Let's go, bo'ldi. Kuchimiz вообще kuchaytirib tashlaymiz. Trade qilsa bo'lar ekan nimanidir, ey. Qani? O'chirib qo'y, o'chirib qo'ygansizlar sizlar. O'chirib qo'ygansiz. Shuni bosing. Mana shuni bosib, man галочка yoqib qo'yasizlar. Man trade tashlab, o'zida o'zi menga галочка bosyapti. Baribir eshitdim, yo'q-ku baribir. Mana shuni beraman senga uchtasini. Ma. Так. 7x li bor. 7x mi bu? Тупой kallangga 3x ku. Mana akalar мусор lari. Ey, rahmat, addush. Bor yana yo'q. Yeb bermadingmi? Ye ko'chcha, men berding deb xursand bo'lib o'tiribman. Yettikadan bir tuttirsan-chi. Tekinga 7 ta kubik berar ekan. 25 foizligini oldi. 3,5 millionta kuchim bor mani. Yo-mayo. 40-levelda yana bitta реверс dan bo'lar ekan. Day, ketdi. Kichkinadan bosing, kichkinadan bosing. Nima bu? Bermading lekin man. 15 minutdan keyin berar ekan. Man bermadim lekin. Yo'may, bir turaman, offer. Ha, tepa turar ekan. 15 minutdan keyin berar ekan manga. Опа. Yo'may, автобрейк yo'q qo'yamiz, o'zi avtoni sindiradi. Качок cha kelyapti, qochinglar bu yerdan yo'ldan. Качок kelyapti, качок. Katta tuyulibsiz. Man speedim tushirib qo'ygan 2x ga. Iha. Ye, 177 soatga 360 ta Robuxga 50x ga bunaqa narsa berar ekan. Hayvoncha. Auralar qancha turadi, bolalar? Auralar. Нормальный lekin bu yerda. Yo'q, qimmat ekan, bolalar. Venom aura вообще qimmat ekan. Biza ko'proq kubikcha yig'ib olishimiz kerak, короче, kubikcha. Давай, let's go, let's go. Tez, tez, tez. Давай, давай. Давай, братан, let's go. Keldik, почти keldik. Bola 17 million. 3 million to'lam bossamiz 17 million yana. Ё-моё, nechinchi stage ga borish kerak buzib o'tirish uchun? Ё-моё. 65 million. Man 90 ga keldim, lekin haligacha o'tolmadim nariyoqqa. Ey xudoga shukr, 100 ta kubik, 200 ta bo'ldi. O'zi boshqa gap. 350 ta qilsam всё. Upgrade qilsam bo'lgan qanaqa narsalarni bitta. 5 ta Vinska Strength, Win Boost, Faster Break, Walk Speed, Luck Boost. Qanaqa narsalarni boost qilib chiqsa bo'lar ekan. Siraj, o'zgacha bu. Keling. Win Boostni kuchaytiramiz, bo'ldi. 40 yana dang etdi 80 taga bo'ldi. Ketdi, bo'ldi. Endi yana yig'ib tashlaymiz kubikchalarni. Let's go. Pastdan 10 million og'a. Nima? Pastdan 10 million? Sen qanaqa kuchayib ketyapsan o'zi? 7 millionga тупой kallang ko'raydi, lo'q qilasan man. Doimo olib qo'yamiz 50 ta kubikchani. Let's go. Yana sindiramiz. Uzaridan bir turibdi. Axir men ana kuchaytirib qo'yganman. Ben 100 danaga nimani 150 var yani. Ha, ukam, axir sen samuray bo'lishing kerak uni olishing uchun. Samuray. Oppa, 150 ta berdi menga yana. Yo-mayo, bola kuchayib ketganim. Oddiy joyda men dafiga olyapman, bola. Ko'ryapsizlarmi, bola? Shuning uchun boy bo'lish kerak, boy. Давай, bola, maytasini ras bang bitta uraman. Let's go. 50 ta kubikchani yana oldik. Mana bu yerda 350 taligini sotib olaylik. Yaxshi, bu qanaqa gantelcha? Bu 67 gantel ekan. Yo-mayo, 67 gantelcha oldim. Ha, 3x yani reverse'da kuchaytiruvchi. Oy, meni kuchim уже 10 million bo'ldi. Amicha qancha edi? Amicha 8 million qolib ketding-ku, ukam. Ukajonim, qolib ketding-ku. Men bitta reverse ham qilaman. Let's go. Keyingi reverse. Oy, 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 уже 32-chi. Уже levelim 30, 40 bo'lib ketdi. Buni qaranglar, yomay 4 ta reverse qildim. 5 ta mana 3x ga boraman. 10 ta 5x ga. Man 100x ga ochib, 1000x ga ochib qo'ysa 1500 Robuxga yomay тренировка qilsa bo'lar ekan yomonidan. Men aytda 40-levelga kelib oldim. 20 millionta kuchim ham bor уже mani, bolalar. Keyingi reverse qilish uchun 50-levelga olib borishimiz kerak ekan, bolalar. 50-level ancha muncha qiyin bo'ladi albatta, bolalar. А так bizga muammo emas, bolalar, buni ham bosib tashlaymiz. 43-level bo'lib qoldi biza. 1 trillion olsa bo'lar ekan mana bu yerda, bolalar, 230 ta Robuxga. 1 trillion. Menda yo'q ish nima hozir, ey? Zaynob qilding, ey, o'chirib qo'ydi trade'ni. Dinay qo'yib bu yerda. 50 millionda qalay hozir tushiraman, bular 45-levelga qorsam bo'ldi ekan. Ey, yaqinda hozir reverse ham qilaman 50-levelda. 5-reverse'im bo'ladi menda, bolalar. Yo-mayo, ketdi, bolalar, 50 milliondan oshib ketdi. Bang! Katta kattaligim, bola. Men devorlarga sig'may ketyapman-ku men. G'orlarga sig'may ketyapman, g'orlarga. 46-stage. Bu yerda ham easy sindirib ketyapman. Yo-mayo, 66larni ham easy sindirib ketaman boru. Yaxshi. Keyingisi 90 damidi. Oy, iye. Men ukam. Siroj bo'ymi bo'ldi? Keyingi zonaga o'tib ketamiz hozir, bolalar. Keyingi zonagacha boramiz, nima deb o'ylaysizlar? Men 99 ga 100 ga keldim уже. Tushib yuboraymi o'zim? 101, 102 nechigacha borar ekan, bolalar? 102 ga keldim man, 103 ga keldim. 60 millionta kuchim bor, 60 milliontadan bosyapman, lekin 105 gacha keldim. Hali ochilmayapti mana u yo'l. 106 nechida ochiladi? 107 ga keldim man yana. 107. 108 даже, ё-моё. 109. Day, 110. Iye, 110 ham chiqdi. 325 millionta kuch kerak ekan o'sirish uchun. 111 ga keldim. Qachon tugaydi bu? Qachon tugaydi? Men 69 million tezligim, anam kuchim. Lekin men 114-zonaga keldim, stejga. Tugadimi bu? Ё-моё, bola, tugadimi bu? Iye, 115 apiga nomerdan keldi. O'ynaganmikan buni? Apiga nomer. O'ynamagan ekan. O, ana g'oyat 115 ta ekan. 500 ta emas. Mayt 5 Kavin 500 dan oldi, 1,5 mingta qilib berdi. 1,9 mingta 250 ta olsam bo'lar ekan, bola. 1,9 mingta, давай, ketdi, bola. 1,9 mingta qilib tashlaymiz, вообще easy. 45-mi 50 levelda olsam, всё, bizda уже 1,9 mingta bo'ladi. Давай, bo'ldi. 46-levelga уже kelib oldi. Bit turaman. Gantela qarab. Hozir men gantelimni ko'rsataman sizlarga. Hozir men ko'rsataman sizlarga gantelchamni. 1,9 mingta, bo'ldi. Mana shu gantelcha olamiz. Rainbow gantel oldim. Rainbow gantel. Rainbow gantel oldim. 100 million bo'lib ketdi. Ё-моё, 50-levelda hozir reverse qilaman, bo'ldi. 50-levelda hozir reverse qilaman. 49-levelga keldim. Ё-моё, bolalar, men ko'proq ana kubitchalar yig'ib olishim kerak. Reverse qilmay turaman, bola, ko'proq ana qo'ramiz, bolalar. Kuchimizni ko'paytirib, ko'proq zonalarga borib olsak, ko'proq kubitcha yig'ib qo'yishimiz kerak. Bo'ldi, to'xtadi bu, bo'ldi. Qo'limda gantelchan kirdi. Ё-моё, 2 millionda kuchim bor. Sali nima qiladi tagimda? Bitta uraman, man вообще uzoq zonalarga boraman. Amish ukam, qoch. Bosib ketaman. Bosib ketaman. Yo'ldan Qo'y, qani, Siroj boy, Siroj boy. Man bilan poyga o'ynaydilar bormi? Kelinglar, mazildan qochirib yuboraman. Вообще, man вообще kuchim ko'p. Hozir 115 ga borsam bo'ldi. 105. Eh, buyog'i qiynalishib bo'lyapti, bolalar. Yana o'tiramizmi deyman 2 soat. Yo'q, o'sha 111 ga keldik. 112, 113, 114, 115 bo'ldi. Mana shuni buzsam bo'ldi. Всё. Keldik, bolalar, 100 boshqa 500 ta kubikchani oldik. 1,5 mingta kubigimiz bor. Bunga nima otsak bo'ladi? Men ochish qancha? 5 k ekan. Ё-моё, 1 k ekan. Да, 1 k ga ochib ko'ramiz, ichida nima tushar ekan. Rare tushdi menga. Red Golem, bolalar, golem tushdi. Qancha x berar ekan bu? 15x. 15x qilib berar ekan, bola. Ё-моё. Reverse qilaveramiz, let's go. Oy oy oy, 1,5 milliontadan beryapti. Buni qaranglar. Easy 50 kelib oldim уже. Diroling obuna bo'lganman deydi. Qani, kim? Ha, orqaga. Da obuna bo'lganman, iltimos. Ubaydulloh Druzga qo'shadi. Ubaydulloh Druzga qo'shdik, bola, mana. Ubaydullohga Druzga qo'shdim. Qo'shdim, bola, mana. Qo'shdim. Ubaydullohni ham Druzga. Bola, sizlar ham obuna bo'lsanglar, Druzga qo'shib qo'yaman. Keyingi reverse'imiz 60-levelda, bola. 60 ga ham hozir easy boraveramiz. 340 million mani kuchim bo'lib ketdi, bola. Kuchimizni ancha kuchaytiraveramiz hozir. Juda ham ko'p kuch bilan yorib olishni, karpashni qilib tashlayman hammanglar. 500 million kuchim bor. Ё-моё, ketdik, bola. 500 million kuch. Man reverse'man. Man 5 reverse'man. Let's go, bolalar. Bo'ldi. 20 million? Офигеть. Man eng kuchlisi man ekanman, bola. 540 million mani kuchim. 54-yil bo'lib ketdi. Robux ishlatganiga. Bu nima bu? Iye, san degan narsa pet berdi. 2x mi? Monster ekan, 2x ekan. Fu. Fu, bolalar, 2x li pet beribdi o'zaga. Уже 112, 113, 114, 115. Ё-моё, yana 500 ta kubik oldim, bolalar. 2000 ta kubigim bo'lib ketdi. Hozir yana bor olib kelaversam, bola, yoraveramiz hozir. Bolalar, yana 500 ta kubik olaman, buni qaranglar. Yana 500 ta kubik bo'ladi. 3,5 kaga man nima ochsam bo'ladi? 5 kalik ani ochib qo'ysammikin, 5 kalik? Man 5x ta тренировка qilsam bo'ladi. Man 2,5 milliontadan beryapti, bola. Hozir 5000 ta kubiklarni ochamiz, bolalar. A, mana yerda 3,5 mingtaga nima olsa bo'ladi? 5000 taga ekan bu. Ta ketdi, yana bitta. Ey, tekinga spin beribdi. Spin aylantiringlar, spin. Spin aylantiringlar, spin. Ey. 10 k kuch berdi. Мусор, bolalar. 10 k kuch menga нафиг kerak. 1 milliard kuchim bor o'zi. Ketdi, bolalar. Keyin qaysi zonagacha bora olamiz, ko'ramiz hozir. Qaysi zonagacha borishimiz. Bolalar, men 132 stajga keldim. Menimcha hozir tugab qolsa kerak bu ham. 1 milliard kuchim bor. Давай, bola, 134 qachon tugaydi bu? 56 levelman bo'ldi. Давай, bu stejdan buzib olsam qancha kubik berar ekan bizaga? Let's go, давай bo'ldi. 136 ga. Hali tugamayapti. Bu qachondan beri men buzib kelyapman bu yerda? Ё-моё, 6 milliard ekan, xayriyat. Orqasiga qarang. Kim kelyapti orqamda? Orqamda hech kim. И сразу kelyaptimi? Yo'q, manga yetib olyapti bu. Ama men Men hozir o'tib ketishim kerak, Mandan bolalar. kam bu, 7 milliard, 7 milliard. Men Mana 100 million bo'ldi. Ayt, qancha buzish kerak? 143 stejga kelib oldim men. Ё-моё, 145 leveldami deyman-da, bo'ldi. Buni qaranglar. Ё-моё, 145 ga keldim. Qo'yadi, bola 145 degan. 1 ka kubikcha olib qo'ydim, bola. 3 ga bu. 6,5 ka, 3 ga berdi-da, endi 1 ka olganim uchun. Aling, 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 aling. Mana shu olaymikan? Bolalar yoki men tuxum chochgan, tuxum chochaman bola, tuxumchalar. Yo'q, 3 ta bir kalik, kubik. baba, bir kalik. Mavzur bola, 5 kalik. 5 ga. Sakura 3 chisa bo'lib, jinni bo'lib qoladi. Day. Men durar. Epic işte. Epic bo'ldi. Sakura Ancient. Epic 4,5 foizligi. 40 qilib berdi bola. Ё-моё. 6,5 milliondan beryapti bola. Ё-моё, buni qaranglar. Yana bitta rebirth easy qilib hozir. Yana bitta rebirth easy qilib hozir bola. 60 levelga kelsam bo'ldi. Salom Beko aka deyapti yerda. Bola, men 60 level bo'lsa сразу rebirth qilamiz. Let's go. Let's go. Давай, давай. И Sali keldi. Качок chi Sali. Sali biz качок. 60 level, да. Ey, bolalar rebirth qilib tashladim. Ho, bolalar, короче, man bu o'yinda man g'alaba qozondim bola. Качок ligim qaranglar. Короче, bolalar, videoga like bosgan, uni qo'shib o'tmanglar bola. Keyin albatta bu videoga kechki chiqaramiz. Xohlasanglar bola, kommentar yozib qoldiringlar o'zinglar fikrlaringni bola. Keyin ko'rishguncha xayr.